Mısır'dağı Suez kanalında konteyner tasımaldaytın alıp keme kayranğa turıp kaldı. And at around 200,000 tons and over 400 meters long, the container. 因为他们有着当今世界上两条最赚钱的运河之一的. This is not the view you want when navigating the Suez Canal. A giant container ship wedged from bank to bank, blocking one of the world's most important shipping lanes. Aziz dostlar, yodingizda bo'lsa, hali karantin davom etayotgan paytlarda bir kema daryoga tiqilib qolgan edi. Aslida Evergreen kompaniyasiga tegishli Evergiven deb nomlangan konteyner tashuvchi kemasi Suvaj kanalida sayozlikka o'tirib qolgan edi. Esimda ko'plar Evergreen deb yozilgan-ku, nega Evergiven kemasi deb yozgansizlar deb izohlarni Facebookda qoldirishardi. Mazkur kemani 29 mart kuni joyidan qo'zg'atishga muvaffaq bo'lishadi. Bu vaqt ichida kanalning ikkala tarafida 422 ta tijorat kemalari to'planib qoladi. Tirbandlik hosil bo'ladi. Bloomberg ma'lumotlariga ko'ra, ushbu tirbandlik dunyo iqtisodiyotiga kunlik 9.6 milliard dollar zarar keltirgan. Har bir daqiqasi 666 million dollarga teng bo'lgan. Paragraf 961 bu ko'rsatkichlarni bekorga gapirib o'tmadi. Sababi Suvaj kanali jahon iqtisodiyoti va siyosati uchun qay darajada muhim ekanligini aynan shu raqamlar yordamida tasavvur qilib olsangiz bo'ladi. O'rta dengiz va Qizil dengizni o'zaro bog'laydigan Suvaj kanali miloddan avvalgi 2000-yillar atrofida boshlangan. Qurilishga aynan kim tomonidan start berilganligi noma'lum. Miloddan avvalgi 500-yilda qurilish yakunlanadi. Milodiy 2-asrda kanal tashlab qo'yiladi. Misr arablar tomonidan zabt etilgach, 642-yilda qayta tiklanadi. Ammo 776-yilda Xalifa Al-Mansur buyrug'iga asosan ko'mib tashlanadi. Bundan ko'zlangan maqsad savdogarlar yo'li arab xalifaligining muhim shaharlari bo'ylab o'tishi kerak bo'lgan. Suvaj kanalini qurish g'oyasi 19-asrda yana paydo bo'ladi. O'shanda dunyo mustamlakachilikni boshidan o'tkazayotgan davrlar edi. Yevropaga juda yaqin hisoblangan Afrikaning shimoliy qismi Fransiya, Buyuk Britaniya, Germaniya, Italiya va Ispaniya davlatlari e'tiboriga tushadi. Misr esa Buyuk Britaniya va Fransiya davlatlarining raqobat predmetiga aylanadi. U vaqtlar Britaniya floti jahonda eng kuchli hisoblanib, yaxshi umid burni orqali Hindistonga olib boruvchi dengiz yo'lini nazorat qilgan. Agarda kanal ochiladigan bo'lsa, Fransiya, Ispaniya, Gollandiya va Germaniya o'zlarining kichik sig'imli kemalarini ushbu kanal orqali olib o'tishi mumkin edi. Demak, Hind okeani bilan chegaradosh hududlarga borish uchun Afrikani aylanib o'tish shart bo'lmaydi. Yo'l 15 000 kilometrgacha qisqaradi. Bu esa savdo sohasida Angliyaga nisbatan jiddiy raqobat paydo bo'layotganligini anglatar edi. Ana shuning uchun ham Buyuk Britaniya bunaqa loyihaga qarshi chiqqan. 1854-yilda fransuz diplomati va tadbirkor Ferdinand Mari Lesseps Fransiyaning Misrdagi pozitsiyasi kuchayishidan foydalanadi. Suvaj kanalini qurish konsessiyasini qo'lga kiritadi. Qurilish Lessepsning Suvaj kanali kompaniyasi tomonidan amalga oshiriladi. Aksiyalarning 44% Misr hukumatiga, 53% Fransiyaga va qolgan 3% boshqa mamlakatlarga beriladi. Konsessiya shartlariga ko'ra daromadning 74% aksiyadorlarga, 15% Misrga, 10% kompaniya asoschilariga berilishi kerak bo'lgan. Kanal qurilishi 1859-yil aprel oyida boshlanadi va 10 yil davom etadi. Suvaj kanali ishchilari asosan misrliklardan iborat bo'lgan. Ularning ko'plari og'ir mehnat va epidemiyalar, ya'ni kasalliklar sababli qurbon bo'ladi. 1869-yilda Suvaj kanalining ochilishi zamirida ingliz-fransuz munosabatlari keskinlashadi. 1870-71-yillarda Prussiya bilan urushda bo'lgan Fransiya ancha zaiflashib qoladi. Kanal qurilishi uchun sarflangan katta xarajatlar esa Misrning iqtisodiy ahvolini yomonlashtiradi. Bunday holatga tushgan Misr 1875-yilda o'ziga tegishli aksiyalarni Britaniyaga sotishga majbur bo'ladi. Endilikda misrliklar kanal boshqaruvidan chetlatiladi.
1882 yildagi harbiy ekspeditsiya natijasida Misr inglizlar tomonidan bosib olinadi va yaqin sharqda Britaniyaning asosiy harbiy strategik bazasiga aylanadi. 6 yil o'tib, Istanbulda Suvaysh kanali bo'ylab erkin suzib o'tishni ta'minlash bo'yicha xalqaro konvensiya tuziladi. Mazkur konvensiya hozirgi kunda ham kanal bo'ylab kemalar harakatini tartibga soluvchi asosiy hujjat hisoblanadi. 1914 yildan boshlab Buyuk Britaniya Misrda protektorat o'rnatadi. 1922 yilga kelib protektorat bekor qilinadi. Misr mustaqil qirollik deb e'lon qilinadi. Ammo Misrning iqtisodiyoti, tashqi va ichki siyosati Buyuk Britaniya tomonidan boshqarilishi davom etar ekan, mamlakat ichida ingliz harbiylari saqlanib qoladi. Kanal atrofidagi ingliz harbiylari o'zlarini xo'jayindek his etishlari va vaziyatni o'zgartirishga mutlaq shashti yo'q qirol Farrux nafaqat xalq orasida, balki mamlakatning siyosiy kuchlarida ham o'ziga nisbatan nafrat uyg'otadi. Kamol Abdul Nosir boshchiligida ozod ofitserlar guruhi tomonidan tashkil qilingan 1952 yilni iyul oyidagi inqilob Qirol Farruxni mamlakatdan quvg'in qilinishiga olib keladi. 1953 yilda Misr respublika deb e'lon qilinadi. Yana 2 yil o'tib, Kamol Abdul Nosir prezidentlik lavozimini egallaydi va 1956 yilda inglizlardan ularning harbiylari Misrni tark etishlarini talab qiladi. Munosabatlar buziladi. O'sha yilning o'zida Misr Suvaysh kanali natsionalizatsiya qilinishini e'lon qiladi. Natijada Buyuk Britaniya, Fransiya va Isroil til biriktirib, Misrga qarshi bosqinchilik rejasini tuzadi. Rejaga ko'ra, Isroil Misrga bostirib kirishi kerak bo'lgan. Buyuk Britaniya o'z navbatida Isroil va Misr qo'shinlari kanaldan 30 kilometr nariga chekinishini talab qilishi kerak. Tabiiyki, Misr bunday talabga ko'nmagach, Britaniya va Fransiya Isroilga qo'shilib, urushni davom ettirishi reja qilingan. 29 oktyabr 1956 yilda Isroilliklar to'satdan Misrga hujum qiladi va voqealar rejadagidek rivoj topadi. Bu urush tarixda Suvaysh krizisi, inqirozi deb ataladi. Bosqinchilar frontda g'alabaga erishadi. Ammo Birlashgan Millatlar Tashkilotida o'zi bu urush nega boshlandi deb so'ralganda, Britaniya, Fransiya, Isroil asosli biror bir sabab keltira olmaydi. Britaniya va Fransiyaning bunday ishi nafaqat SSSRga, balki ularning ittifoqdoshi Amerika Qo'shma Shtatlariga ham ma'qul kelmaydi. Ular bunday xatti-harakatni keskin qoralaydi. Nikita Xrushchev SSSR ushbu mamlakatlarga atom bombalari bilan zarba berishini aytadi. Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti Eisenhower esa, agar Britaniya urushni to'xtatmasa, birjada ingliz valyutasini qulatishi bilan tahdid qiladi. Bunday bosimni ko'tara olmagan hujumchilar Misrni tark etishga majbur bo'ladi. Aynan o'shanda Buyuk Britaniya super davlat, ya'ni hukmron davlat maqomini yo'qotadi. 24 aprel 1957 yilda tozalash ishlari yakuniga yetgach, kanal yana qayta foydalanishga topshiriladi. 1967 yildagi Arab-Isroil 6 kunlik urushi natijasida kanal faoliyati yana to'xtatiladi. O'sha vaqtga kelib Arab davlatlari va Isroil o'rtasidagi vaziyat og'irlashadi. Misrda yalpi safarbarlik e'lon qilinadi. Isroil davlati yo'q qilinishi rejalashtiriladi. Ammo Isroil harbiy havo kuchlari Misrning aerodromlariga qo'qqisdan zarba berib, uning aviatsiyasini to'liq yakson qiladi. Natijada Sinay yarim oroli va Javlon tepaligi Isroil nazorati ostiga o'tadi. Bu safar ham SSSR va AQSh aralashuvi sababli harbiy harakatlar to'xtatiladi. 1973 yil oktyabr oyida Misr va Isroil o'rtasida yana urush boshlanadi. Kanal urush olib boriladigan joyga aylanadi. O'sha gap Amerika Qo'shma Shtatlari va SSSR aralashib, endilikda ham urushga chek qo'yiladi. Qolaversa, Arab davlatlarini Isroilga yordam bergan har qanday davlatga nisbatan neft embargosini qo'llashi ham urush yakunlanishiga sabab bo'ladi. Neft inqirozi General Motors kompaniyasiga va Amerika Qo'shma Shtatlarining avtomobil sanoatiga qanday ta'sir ko'rsatgani haqida bilishni istasangiz, bu haqida alohida videoroligimiz bor. Uni ham ko'rib chiqishni tavsiya qilamiz.
İsrail qoşunları Suvaş kanalını tark etgach, Mısır kanalını yana tozalashga, qayta tiklash va rekonstruksiya qilishga kirishadi. 5 iyun 1975-yilda Suvaş kanali takror ochiladi. 1981-yilda deadweighti 150 ming tonnagacha bo'lgan tankerlar va deadweighti 370 ming tonnagacha yuk tashuvchi kemalarni kanal orqali o'tkazishga qaratilgan rekonstruksiya loyihasi oxiriga yetkaziladi. Bugungi kunda kanal uzunligi 162 kilometrni tashkil qiladi. Port Saiddan Port Tawfiqqacha bo'lgan masofa 190 kilometrga teng. Kanalning 11 metr chuqurlikdagi kengligi 200-210 metr. Farvater chuqurligi 22,5 metrni tashkil qiladi. Dunyoning 12% gacha barcha dengiz yuklari Suvaysh kanali orqali amalga oshiriladi. O'rtacha bir kunda kanaldan 48 ta kema suzib o'tadi. Kanaldan o'tish uchun 14 soat talab qilinadi. Qoidalarga ko'ra, Suvaysh kanalidan hamma davlatlarning kemalari o'tishi mumkin agarda ular Misr bilan urush holatida bo'lmasa albatta. Faqatgina atomli qurollarga ega kemalar kanalga kirishi taqiqlanadi. Kanal Misr byudjetini shakllantiradigan asosiy manba hisoblanib, ko'p olimlarning fikricha, neft va turizmga qaraganda ko'proq mablag' keltiradi. Kanaldan o'tish to'lovlari bir oyda 372 million dollarni tashkil qiladi. 2007'dan 2008'gacha bo'lgan moliyaviy yilda Suvaysh kanali Misrga 5 milyard dollardan ko'proq pul olib kelgan. Bu esa kanal tarixida rekord ko'rsatkich hisoblanadi. Guvohi bo'lganingizdek, Suvaysh kanali nafaqat Misr iqtisodiyoti uchun, balki butun jahon uchun muhim hisoblanadi. Bugun siz kiyib yurgan kiyimlarning narxi ham to'g'ridan-to'g'ri ushbu kanalga bog'liq bo'lishi mumkin. Aziz do'stlar, agarda tanlangan mavzu sizga ma'qul kelgan bo'lsa, obuna tugmasini bosing. Sababi, kelgusida bundan-da qiziqarli mavzular kutmoqda. Tarixni o'rganing, haqiqatni faqat tarix biladi. Paragraf 961. Sog' salomat bo'ling.